bir yarim sotixli kotteji puliga to'rt sotixli katta hovli olgan bo'larmidinglar mana hovlimizni ko'rinishi endi sizlar bilan xonadonimizni xonalarini ko'rib chiqamiz bu birinchi xonamiz katta mehmonxona bu yoqda bo'lsa ikkinchi xonamiz kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona hattoki o'zini офисniy xonalari ham bor pastda bu yoqda bo'lsa санузей joylashgan endi sizlar bilan uchinchi xonamizni ko'rib chiqamiz uchinchi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxona <camina> xonadonimizni barcha mebel texnikalari qoladi narxi 140 yuz ming dollar albatta kelishiladi bu yoqda bo'lsa to'rtinchi xonamiz yana bitta mehmonxona shu mehmonxonamizni shundoq ro'parasida 5 yotoqxonamiz joylashgan bu yoqda bo'lsa o'zini sanuzellari ham bor endi sizlar bilan oshxonasini ko'rib chiqamiz oshxonasida ham ko'rishingiz mumkin o'zini mebel texnikalari ham o'rnatib qo'yilgan endi esa podvolini ko'ramiz podvolida esa suv uchun qo'shimcha bochkalar o'rnatib qo'yilgan hamda filtri ham bor xonadonimiz yoqqan bo'lsa layk bosish esdan chiqmasin bu yoqda umumiy sanuzelimizni ko'rishingiz mumkin xonadonimiz zangiota tumani harakat mahallasida joylashgan bu yerdan bo'lsa ikkinchi ko'chaga chiqish darvozamiz yana to'liq ma'lumot olish uchun shu nomerda aloqaga chiqsangiz bo'ladi